Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani mehmonlari, xush kelibsiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida navbatdagi matbuot anjumanini boshlaymiz. Bilamiz, pandemiya COVID-19 butun dunyoni larzaga soldi, xususan O'zbekistonda ham bu kasallikni avj olish, umuman bu kasallikka qarshi kurash masalasi doimiy diqqat e'tiborda bo'lib turibdi. Oxirgi paytlarda kasallik kamayganiga qaramasdan olimlarimiz tomonidan, ilmiy jamoatchilik tomonidan mazkur kasallikka shifo izlash, vaksina va turli dori vositalarini yaratishga bo'lgan harakat, intilishlar, ilmiy izlanishlar bir daqiqa bo'lsa ham to'xtayotgani yo'q. Chunki bu kasallikni yana qanday qachon ko'payishi yoki kamayishini hech kim hozircha taxmin qila olmayapti. Demak, bugungi matbuot anjumanida COVID-19 ga qarshi O'zbekiston va Xitoy olimlari tomonidan yaratilgan yangi original innovatsion dori vositasi va uni davolash samaradorligi bo'yicha suhbatlashamiz va bu mavzu bo'yicha jamoatchilikni, jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga javob qaytariladi. Biz to'g'ridan-to'g'ri jonli efirdamiz. Bizning UzReport, O'zbekiston 24 telekanallari, O'zbekiston 24 radio kanali, shuningdek Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va UzReport telekanalining Facebookdagi sahifasida ham jonli efirni ko'rib, kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. Demak, bugungi matbuot anjumanimizda ishtirok etayotgan spikerlarimiz bilan tanishtirib o'taman. Innovatsion rivojlanish vazirligi ilmiy va innovatsion faoliyatga oid dasturlarni shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasining boshlig'i Otajonov Shuhrat Ibrohimjonovich. Shuningdek, 2-sonli Zangiota ko'p tarmoqli yuqumli kasalliklar shifoxonasi bosh vrachi Xursand Maqsumovich Tursunov. Biologiya, bioorganik kimyo instituti direktori Shavkat Ismailovich Salihov. O'simliklar moddalari kimyosi instituti direktori Shomansur Shohsaidovich Sagdullayev hamda Xitoy O'zbekiston korxonasining sifat nazorati bo'limi boshlig'i Sardor Baratovich Abubakirovichlar bugun spiker sifatida ishtirok etishyapti. Bugungi matbuot anjumanida Xitoy Xalq Respublikasidan ham innovatsiya rivojlanish vazirligining hamkorlari, mutaxassislar ishtirok etishyapti bugungi zalimizda. Demak, har galgidek mavzu bo'yicha spikerlarimiz qisqa ma'lumot beradilar. Bu qanday dori vositasi, uni davolash samaradorligi qanday ilmiy tadqiqotlar olib borildi bo'yicha qisqa ma'lumotlar taqdim qilinadi hurmatli mutaxassislarimiz, olimlarimiz tomonidan. Keyin savol-javoblarga o'tamiz. Mavzu bo'yicha dastlabki so'zni Innovatsion rivojlanish vazirligi boshqarma boshlig'i Shuhrat Otajonovga beramiz. Marhamat, Shuhrat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari. Bugungi tadbirimiz boshida qisqacha respublikamizda o'sha viruslar va infeksion kasalliklarni oldini olish bo'yicha amalga oshirilgan ilmiy tadqiqotlar to'g'risida qisqacha axborot berib o'tmoqchi edim. Innovatsiya rivojlanish vazirligi tomonidan mana shu viruslar va infeksion kasalliklarni oldini olishga qarshi kurash yangi texnologiyani yaratish bo'yicha respublikamizdagi barcha ilmiy innovatsion salohiyatni jalb qilishga qaratilgan tegishli choralarni ko'rilyapti. Xususan mana koronavirus infeksiyasiga qarshi hozir vazirlik huzurida respublikamizdagi nufuzli olim va mutaxassislardan iborat, ya'ni 30 nafardan ortiq mutaxassislardan iborat moslashuvchi ishchi guruh, doimiy faoliyat yurituvchi moslashuvchi ishchi guruh tashkil etilgan. Mazkur ishchi guruh mana shu koronavirus infeksiyasining ta'siri, uni yosh, jins, aholining turli qatlamlaridagi va reanimatsion holatdagi yoshlar, ayollar yoki o'sha emlashdan keyingi davrlardagi koronavirusga ta'sirini o'rganish va tegishli davolash choralarni tavsiyalarni ishlab chiqish bo'yicha hozir faoliyat ko'rsatyapti. Ushbu maqsadlar uchun vazirlik tomonidan 14 ta loyiha, ilmiy loyihaga 20 milliard so'mdan ortiqroq mablag'lar yo'naltirilgan. Undan tashqari Innovatsion rivojlanish vazirligi shu respublikamizdagi barcha ilmiy tashkilotlar, oliy ta'lim muassasalarini jalb qilgan holda xalqaro darajada ham ilmiy hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Ya'ni bu shulardan biri mana hozir biz respublikamizdagi olimlarimiz bilan nufuzli rivojlangan davlatlar, xususan Yaponiya, Germaniya, Vengriya, Turkiya, Hindiston kabi davlatlar bilan xalqaro qo'shma ilmiy loyihalar bajarayotgan bo'lsa, shulardan asosiy bizni hamkorlar sifatida xitoylik olimlar bilan ham hamkorlikda mana shu yo'nalishdagi ilmiy tadqiqot ishlari tashkil etilgan. Biz O'zbekiston-Xitoy xalqaro ilmiy loyihalar tanlovini e'lon qilganmiz. Mazkur tanlovlar doirasi hozir 20 ta
loyiha umumiy qiymati 3 million AQSh dollaridan iborat 20 ta loyiha amalga oshirilyapti. Bu loyihalardan ko'zda tutilgan asosiy maqsad o'sha ana shu xitoylik olimlar bilan hamkorlikda muayyan bir yo'nalishdagi muammolarni ilmiy yechimiga qaratilgan yangi texnologiyalar, ishlanmalar, shu jumladan davolash vositalari va yangi preparatlar yaratishga qaratilgan. Mana hozir bizni O'zbekistonlik olimlar tomonidan faol yaxshi natija ko'rsatayotgan mana o'simlik moddalar kimyosi instituti, biorganik kimyo instituti, umumiy organik kimyo instituti Fanlar akademiyasidagi Turin universiteti, undan tashqari geologiya va geofizika institutlari tomonidan xitoylik olimlarimiz bilan hamkorlikda mana shu birgalikda muayyan muammoning yechimi bo'yicha tadqiqotlar davom etyapti. Mana bugungi ana shu Shanghai tibbiyot materiallar instituti bilan hamkorlikda ana shu yaratilgan Renmin mana shu xitoylik olimlar bilan bizni o'zbekistonlik olimlarning hamkorlikda qilayotgan ishlarining asosiy bir natijadan biri deb qarash mumkin. Bu to'g'risida alohida mutaxassislarimiz axborot berishadi. Katta rahmat Shuhrat aka ma'lumotlar uchun. Endi bu dori vositasini bevosita amaliyotda qo'llab kelishyapti. Ikkinchi sonli Zangiota ko'p tarmoqli yuqumli kasalliklar shifoxonasining bosh shifokori Xursand aka Tursunovga so'z beramiz. Ularning prezentatsiyalari ham bor, iltimos monitorga qo'yib bersalaringiz. Marhamat. Turib gapiravering, mikrofonni yoq. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli qatnashchilar. Mana xabar, hammalarning xabaringlar bor. Xitoy Xalq Respublikasida Wuhan shahrida 2019 yil oxirida boshlangan yangi koronavirus infeksiyasi tarqalishi dunyo miqyosida jiddiy tus oldi. Jahon sog'liq saqlash tashkiloti 2020 yil 11 fevral kelib turib, kasallikni rasman COVID-19 degan nom bilan tan olindi. Viruslar taksonomiyasi bo'yicha xalqaro qo'mita infeksiya qo'zg'atuvchisiga SARS-CoV-2 nomini tayinladi. Hozirgi kunda epidemiya quyidagi ko'rinishga ega. Hozirgi kungacha kelib O'zbekistonda aniqlangan jami holatlar 238695 tani tashkil etadi. Shulardan vafot etganlar 1637 ta. Dunyoda aniqlangan holatlar bo'yicha bu 517,350,000 dan ortiq holat bo'lib, ularda 6 milliondan ortiq odam vafot etgan. Endi bu kasallikni virusga qarshi dori vositalarini ishlab chiqarish va bu dori vositalarini samarali dori vositalarini tanlab olish muhim ahamiyatga ega bo'lganligi sababdan kasallik boshlangan vaqtda bizda asosan ikkita dori vositasi bu favipiravir hamda remdesivir dori vositalaridan foydalanildi. Lekin remdesivir dori vositasi bu asosan inyeksion formada bo'lganligi sababli uni ambulator holatda bemorlarga qo'llash o'ziga xos muammolar tug'dirgan sababdan shu yo'nalishdagi tabletka holatdagi samarador vositani ishlab chiqarish bu dolzarb muammo bo'ldi. Shu sababdan mana shu xitoylik hamkorlar tomonidan ishlab chiqilgan remdesivir dori vositasi ana shunaqa dori vositalardan bittasi bo'lib hisoblanadi. Bizni markazimizda noyabr oyida shu remdesivir dori vositasini 100 mg va 300 mg shaklida tabletka shaklida chiqarilgan virusga qarshi samaradorligini favipiravir dori vositasi bilan taqqoslab o'rganildi. Tadqiqotning asosiy vazifasi quyidagilardan iborat bo'ldi. Birinchidan, SARS-CoV-2 virus bilan kasallangan yengil va o'rta og'irlikdagi bemorlarda remdesivir 100 mg, 300 mg tabletkalarini virusga qarshi samaradorligini o'rganish. Ikkinchisi, yallig'lanish va yallig'lanishga qarshi tizim ko'rsatkichlarini laboratoriya va instrumental ma'lumotlarning dinamikasida baholash. Uchinchisi, klinik simptomlar va qon biokimiya laboratoriya tahlil natijalari asosida dori vositasining xavfsizligi va tolerantligini o'rganishdan iborat bo'ldi. Tadqiqotga biz asosan shu 3 noyabrdan 30 noyabrgacha o'tkazilgan bo'lsa, 450 ta bemorda tadqiqot o'tkazildi. Tadqiqotga COVID-19 ning yengil va o'rta og'ir darajasi bilan kasallangan bemorlar, ularda PCR musbat topilgan, MSKT tekshiruvi o'tkazildi. Zararlanish mavjud bo'lgan va bu tadqiqotga ishtirok etish uchun ixtiyoriy ravishda yozma ravishda rozilik xati bergan bemorlar olindi. Tadqiqotga 18 yoshdan kichik, homilador bo'lgan yoki tadqiqotga yozma ravishda rozilik bermagan, PCR tahlil natija olingan bemorlar tadqiqotga kiritilgani yo'q. Barcha bemorlar virusga qarshi davoga qo'shimcha tarzda O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi 2021 yil 9 sentyabrdagi 223-son buyrug'iga asosan
2-ikinchi ilovasi ko'rsatilgan koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarni davolash bo'yicha vaqtinchalik tavsiyalar 9-chi tahrir asosida qo'shimcha kompleks davo muolajalarini ham oldi. Barcha bemorlarga 7 kun davomida quyidagi klinik va laboratoriya ko'rsatkichlar dinamikada baholab borildi. Bular umumiy kasallikning umumiy ahvoli baholandi, tana haroratining o'zgarishi, nafas sonining o'zgarishi, saturatsiyaning qon bosimi, pulsning o'zgarishi, qonning biokimiya tekshiruvlari, kalogramma, immunoglobulin M va G ning o'zgarishi, undan tashqari PCR ning o'zgarishi, undan tashqari MCKT da o'pkani shikastlanish darajasining o'zgarishi tekshirib borildi. Va jami bemorlar biz qanday qilib tanlab oldik? Bu bemorlar jami ixtiyoriy tasodifiy tanlash usulida 3 guruhga bo'lindi. Birinchi guruh bu A guruhi deb nomlandi va ular brizilyet bemordan tashkil topgan bo'lib, bu bemorlar remdesivir dori vositasini 100 mg tabletkasini 2tadan 2 mahal kuniga 5 kun davomida qabul qildi. Kuniga demak 400 mg remdesivir ichishdi. B guruh, ikkinchi guruh, bu guruhda ham 150 ta bemor bo'ldi. Bu bemorlar 300 mg dori vositasini bitta tabletkadan 2 mahal kuniga 600 mg qabul qilishdi 5 kun davomida. Uchinchi guruh bu nazorat guruhi, kontrolning guruhi deyiladi. Bu favipiravir dorisini 200 mg tabletkasini yo'riqnomada dozalash tartibiga asosan 5 kun davomida qabul qildi. Demak, ko'rib turibsizlar, ko'rsatkichlar bo'yicha 3 guruh ham kasallik boshlangan tadqiqotga olingan vaqtda bir-biridan deyarli bironta ko'rsatkich bo'yicha bir-biridan farq qilgani yo'q. Endi dinamikada tekshirishlar quyidagicha ko'rsatkichlarni berdi. Nafas ko'rsatkichlari va umumiy klinik simptomlar dinamikasiga e'tibor beradigan bo'lsak, mana A guruhda saturatsiyani kasallikning 7-chi kuni kelib o'zgarishi dastlabki ko'rsatkichdan A guruhda ham B guruhda ham ishonarli darajada oshdi. Favipiravir ichgan guruhda saturatsiya oshishi qayd etildi, lekin u ishonarli darajaga yetgani yo'q. Klinik simptomlarning yo'qolishi eng yaxshi ko'rsatkich bo'ldi bu B guruhda. Ya'ni kasallikning 2-chi, 3-chi kuniga kelganda kasallik belgilari batamom bartaraf etildi, ya'ni temperatura joyiga tushdi. Qansirash yo'qoldi, nafas siqish yo'qoldi, kasalda ishtahasi paydo bo'ldi. Xuddi shunaqa ko'rsatkichlar favipiravir ichgan guruhda bu kasallik 4-chi, 5-chi kunlariga kelganda qayd etildi. Endi bu kasallikning o'ziga xos xususiyatlaridan biri bu immun tizimni shikastlanishi, yallig'lanish rivojlanishi bo'ladi. Buni o'ziga xos ko'rsatkichlari bor. Bular qon analizida shu S-reaktiv oqsil interleukinlarini o'zgarishi bilan namoyon bo'ladi. Bularni o'zgarishi ham asosan 600 mg dozada remdesivir ichgan guruhda ishonarli darajada bo'ldi. Kasallikni 7-chi kuniga kelganda, dastlabki kuniga solishtirganda A va C guruhlarida bu ko'rsatkich faqat tendensiya, ya'ni holatda qayd etildi. Davolashni 4-chi va 6-chi kunlarida PCR natijalari o'zaro taqqoslanganda eng yaxshi ko'rsatkich bu A guruhda qayd etildi. 75% bemorda kasallikning 6-chi kuniga kelganda PCR tekshiruv manfiy natija berdi. B guruhda 68% da, favipiravir ichgan guruhda esa 65% da xuddi shunaqa natijalar qayd etildi. MCKT tekshiruvida bu ko'krak qafasi organlari tekshirilganda asosan o'pkani to'qimasini shikastlanishi baholanadi. Shuni baholaganda ham eng yaxshi natija bu 600 mg remdesivir dorisi kuniga ichgan guruhda qayd etildi va bu yakuniy, ya'ni kasallikning 7-chi kuniga kelganda bu ishonarli tarzda o'z natijasini topdi. Endi bu dorilarni samaradorligi va tolerantligini o'ziga xos shkalalar asosida baholanadi. Ana shu shkalalar bilan baholanganda samaradorlik eng yuqori bu B guruhda, keyin ikkinchi o'rinda bu A guruhda remdesivir guruhida, eng pastroq samaradorlik bu favipiravir guruhida aniqlandi. Dori vositasini nojo'ya ta'sirlari baholanganda bu dori vositasida ham xuddi favipiravir guruhiga o'xshab jigar transfermentlarini o'ziga xos xarakterli oshishi kuzatildi, lekin bular dorini bekor qilishga yoki tadqiqotni to'xtatib qo'yishga sabab bo'lgani yo'q, chunki kasallikning uje 7-chi, 10-chi kuniga borganda bu ko'rsatkichlar hammasi yana joy-joyiga qaytdi. Shu xulosalarni biz umumlashtirib xulosa qilib berdikki, shu remdesivir dori vositasini shu koronavirus kasalligi bilan kasallangan bemorlarda
asosiy dori virusga qarshi asosiy dori vositasi sifatida ishlatish mumkin. Rahmat, Xursand aka, ma'lumotlar uchun. Agar savol-javoblar bo'lsa, fikringizni to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bugungi mavzu bo'yicha so'z navbatini matbuot anjumanimizda ishtirok etyaptilar. Bioorganik kimyo instituti direktori Shavkat Ismoilovichga beramiz. Qisqacha bugungi mavzu bo'yicha fikrlarini bildirsalar, keyin boshqa spikerlarga o'tamiz. Marhamat. Marhamat. Masih. Ben oddiyroq qilib gapiramanda. Hozirgi paytda 2000-yil yilda boshlangan bo'lsa COVID, bironta bir dori yo'q edi COVID-ga qarshi. Hamma dorilar olingan o'sha remdesivir bo'ladim, favipiril bo'ladim, boshqa kasallarga edi. Grippga, malariyaga, Ebola'ga edi. Shu vaziyat shunday ediki, hamma yo epidemiya, pandemiya bo'lib ketyapti, dori yo'q. O'sha dorilarni tezda COVID-ga qarshi qanaqa bo'ladi deyilgan. Ko'p savol bo'lgan, endi boshqa iloji yo'q edi, o'sha narsalarning hammasini olingan, qo'yilgan, qo'llanilgan. Yani qo'llanilgandan ham keyin juda ham ko'p asoratlar bo'lgan. O'sha remdesivir bo'ladimi, favipiril bo'ladimi, bular og'ir dorilar endi. O'sha paytda o'zida yaxshi olimlar, endi men bitta narsani aytdim, mana shu 2000-yildan beri 15 mingtacha ilmiy maqola bo'lgan COVID masalasida, dorilarni qidirish masalasida. Shundan bir mingtaga yaqin eng nufuzli jurnallarda. Endi bu degan nima degan narsa? Bu degan butun dunyoning eng kuchli instituti shu dori qilinglar COVID-ga degan intilishim ham yashalgan endi o'sha vaqtida. Endi agarda olinadigan bo'lsa, mana klinikda settirlar nima qilib, favipiril, remdesivirlar hammasi statsionarda qilish mumkin. Pod наблюдением врача. Masha doktor agarda nima qilmaydigan bo'lsa, qaramaydigan bo'lsa, bunani asorati katta. Juda ham ko'p asorati. Altı ayda fermentlar bor, ular jabr qiyomat ko'payib ketadi. Undan keyin tuzalgandan keyin ham ko'p asorat bo'ladi. Olimlar topishdiki, ikkita COVID-da ikkita shunaqa oqsili bor, fermenti. Bittasi o'sha RNK polimeraza, ikkinchisi triasil proteaza, asosiy proteaza deydi. Ikkalasini ishlashi har xil. RNK polimerazani yo'q qo'yadigan bo'lsa, mana mashu remdesivir, favipiril именно o'sha blokirovat qiladi. Mana hozir bu 116 remdesivir ham o'shunaqa. De virus etilib 5-6 kun ishlaydi. Undan keyin o'shani yo'q qiladi, ingibirovat qiladi, kamayadi. Endi o'sha paytda o'zida aytilgan ediki, agarda bizga har kuni qo'llaydigan dori topmasa o'zi, bu COVID ko'payaveradi, buni yo'q qila olmaymiz deyiladi. Chunki hamma banisaga yotmaydi, hamma zangitaga yotolmaydi, bu yerda ishlatadigan dori ham kamaydi. O'shanga mana mashvarsa remdesivir olinadigan bo'lsa, bu nihoyatda hali katta yutuq odamzod, mana shu olimlarning katta yutug'i bu juda ham kerakli dori. Bu birinchidan mana hali men o'zim osha hali predklinikada pobochni effektlarni hammasini o'rganganman. Mana shu 116 ni. Hech qanaqa unaqa nojo'yani juda ham kuchli emas, yaxshi dori. Vot. Endi ikkinchi dorilar, bu hali osha protazani nima qiladigan, yo'q qiladigan. Hozir problema nimada? Hozir etilu ilgarida birinchi kunda, ikkinchi kunda COVID unaqa kuchli bo'la olmaydi. Chunki hozir vaksina qilgan odamlarning o'zi 5.5 milliarddan ko'p yer yuzida. 3 marta, 4 marta qilgan vaksinani ham qilinganlar 5 milliarddan ko'p odamlar vaksina qilingan. Vaksina qilingandan keyin u baribir virus ko'p virus kira olmaydi organizmga. Azgina kiradi-yu, lekin bunaqa og'ir bo'ladigan nima yo'q. Undan tashqari 600 mingtadan ko'p odam, 600 milliondan ko'p odam bu uje COVID bo'lib kelgan. Bularning ham antitanalari bor. O'shanga endi hozir COVID-ni kuchi ancha yo'qolgan. Lekin kuchi yo'qolgan nima? Bu yerda asorati katta. Asorat doridan emas, asorat virus o'zidan. Mana endi katta-katta agarda oqsil paydo bo'ladigan bo'lsa, o'sha oqsilni o'sha proteaza 21 bo'lagiga bo'linadi. O'sha oqsillari, o'sha oqsillarning ichida ham struktura qiladigan bloklar bor, o'sha oqsillar bor. Undan tashqari nojo'ya oqsillar ko'p. O'sha nojo'ya oqsillar ingibitor polimerazani bekitadigan nimalar qila olmaydi.
hiç narsa qilolmaydim. 5 gün 6 gün içinde o'sha nojo'yi oqsillar paydo bo'ladi de, o'sha aylanib yuraveradi organizmda. Ko'p yillab organizmda aylanish mumkin. Hozir mana o'shanga dolgi covid deyishadi yoki xroniski covid deyishadi. Mana hozir bu termin eng kuchli hozir eng katta problema o'sha xroniski covidni yo'q qilish. Qanaqa qilib o'sha oqsillarni kamaytirish. Bu masalada ham juda ham katta izlanishlar bor. Mana yaqinda Pfizer Paxlovid degan dori chiqardi. Juda ham yaxshi o'sha ingibitor, lekin u dorini ham побочный effektlari, nojo'y effektlari ko'p. Endi lekin narxi ham kichkina emas. 130 dollar o'sha Amerikaning o'zida. Shunaqa nima qilinadi? Bu dorilar o'zi qimmat dorilar endi hammasini olinadigan bo'lsa, favipiril ham, remsidivir ham arzon dori emas. Mana mana shu masalada endi albatta 3 kun oldin mana Moskvadan olimlar keluvdi, bular hozir mir-19 degan dorini chiqarishdi. U ham mashali ingibirut polimerazani bekitadi. U ham juda ham yaxshi. U nazalni mamdoli nima qilib nima qilinadi. Bu ham juda ham chiroyli dori. Men o'ylaymanki, bir yaqinda etilib bir oyla bo'lar, balki bir yildan ichida bunaqa dorilar juda ko'payadi. Ko'payadi-yu, o'shanda eng muhimi nimada? Birinchi o'chirda bu ali bezapasnost dori qiyanda. Eng katta gap bezapasnost o'sha nojo'y effekt bermasin, o'sha silovoy qilib bursin. Ikkinchidan effektivnost, конечно. Mashu dori samarali, samarasi. Uchinchidan endi bizani xalqqa, boshqa xalqlarga ham albatta narxi ham katta gap o'ynaydi. Arzon bo'lish kerak. Shu masalada men nimaga bu remdesivir o'rganganman? Shu masalada biz aytaylik, o'sha rutanni yanuzida, rutanni men birga qildim o'zi biz buni. Predklinikasini men polnosti o'sha histologiya nimasini rutanni men birga qilib Xitoyga jo'natib yuborganman bu masalani. Hozir agarda ikkalasini qo'shib qilinadigan bo'lsa, bu ikkita joyini uradi. Sinergizm effekti bo'ladi. Xuddi shunaqa qilib speedni hozir to'xtatib qo'ygan odamzod. Bo'lmasa hozir speed bir vaqtida 90-yillarda, 85-yillarda u odamzod speeddan yo'q bo'lib ketadi deb nima qilgan edi. Hozir mana ikkita joyini ingibirit qilib, ikkita joyini blokirit qilib, mana shunaqa speedni mutlaqo to'xtatib qo'ygan, ko'payishi ham unaqa nima emas, katta emas hozir. Mana mana masalada bu ham endi juda ham muhim narsa, muhim ishlardan bittasi. Men o'ylaymanki, bu xitoyliklarni, mana xitoylik bizani o'zlarini nima o'zi kollegamizni bular qilgan narsa juda ham kuchli narsalardan bittasi. Dunyoda aytilu birinchi, ikkinchi, uchinchi dorilardan bittasi bo'ldi. Eng muhimi o'yda ichib, o'yda ichsa bo'ladi, statsionarga bormasdan ichsa bo'ladi, shunaqa nima qilinadigan nima. Rahmat. Rahmat domlajon, yana savollar bo'lsa so'z beramiz. Demak, navbatdagi spikerimiz bugungi mavzu bo'yicha o'simliklar modalari kimyosi instituti direktori Shomansur aka Saygullayevga so'z beramiz. Qisqacha mavzu bo'yicha fikrlari, marhamat. Mavzu bo'yicha assalomu alaykum. Mana remdesivir dori preparati to'g'risida hozir chiroyli prezentatsiya ham bo'ldi, dorini asosiy yo'nalishlari to'g'risida gapirildi. Haqiqatda Xitoy fanlar akademiyasining Shanghai tibbiyot instituti bor, medisinskiy materiallar instituti, medisinskiy materiallar. Bu yerdagi nufuzli olimlar shu yo'nalish bo'yicha, onkologiya bo'yicha, virusga qarshi preparatlarni sintez qilish bo'yicha jahonda nufuzli darajalarni egallagan ilmiy ishlari juda asosli, asoslangan. Shu bilan bir qatorda mana klinik oldi sinovlari hammasi Xitoy davlatida o'tkazilgan, xalqaro talablarga mos bo'lib, o'sha klinik oldi sinovlari hayvonlarda o'tkazilganda o'shani hozirgi shokatchimalchi aytganlaridek zaharsizlik, zararsizlik tomonlari hammasi mukammal o'rganilgan. Undan so'ng samarali. Ana endi undan keyin mana ishlab chiqarish masalalari va klinik sinovlarni qattiq o'tkazish. O'sha paytda mana Zangiotadagi ko'p tarmoqli yuqumli kasalliklar shifoxonasida o'tkazish masalalarini biz taqdim qildik. Xitoy markazi bilan O'zbekiston Xitoy tibbiyot texnik markazida asosan shu dorini chiqarish yo'lga qo'yilish masalasi registratsiya udasteriyasi olindi. Bu Xitoy bilan hamkorlikda qilinayotgan ikkinchi virusga qarshi preparat bo'ladi. Birinchi preparatlari 3 ta preparat ekan. Birinchisi mana
Sohus bir hepatit C'ye karşı doğru preparatın hamkorlikda bize faal maddesini, substansiyasını işlep çıkarış yoluna koyduk. Tayyor mahsulatını savon tıkılıp Xitoy markası işlep çıkarış halkımızı yetkizip durdu. Bilesli hepatit C'ye virüslü kesel cüde mürekkep bu yönelişe. Bana bu Rutan preparatını Şokat İsmail Çibiyargen kimya enstitüsü işlep çıkarış yoluna koyulgen aktif maddesini, substansiyasını Xitoy markası işlep çıkarıp durdu. Şu cümlede bana bu üçüncü preparatım Huddu uzun samarali bana hazır kursatılgende şifakarımız kursanak aykenlerdek samaradarlık yukarı zaharsızlık aligi, zararsızlığı nisbeten bayi fayi piravirlige nisbeten cüde kem miktarda bugün çima olayman ki bu preparatı registrasyadan otkızıldı tez arada klinik sınavları neticesini kursattı ve bunu ameliyatke tatbıkılıp keng miktarda işlep çıkarış meselesi cüde hazır bir payda dozer meselesi kusaplayman. Demek ki, oxirgi masala bo'yicha so'zni bu yuqorida aytib o'tdilar. Xitoy O'zbekiston maxsus korxonasi vakili Sardor aka Baratovichga beramiz. Mavzu bo'yicha o'zlarining fikrlarini bildiradilar. Dori vositasini ishlab chiqarish bo'yicha keyin savol-javoblarga o'tamiz. Marhamat. Marhamat Sardor aka. Assalomu alaykum. Prezentatsiya bor, taqdimot bor edi, shuni ham yo'q. Prezentatsiya na qoldi. Gapirib qo'yib berishadi prezentatsiyani hozir. Mahalliy innovatsion hamda original dori vositasi. Yaqin 5 daqiqa ichida shu ko'rib chiqadigan mavzularimiz bu Mindvay vositasining dunyo farmatsevtikasidagi o'rni, xususiyatlari, xavfsizligi va ishlab chiqarish bazasi. Bugungi kunga kelib, COVID-19 ni davolash usullari jadal rivojlanishiga qaramasdan, hali ham cheklangan va mahalliy davolash ko'rsatmalari yangi ma'lumotlarni aks ettirish uchun yangilanib borilmoqda. SARS-CoV-2 ga qarshi 3 ta neytrallashtiruvchi monoklonal antitanalar va 2 ta og'iz antiviralari favqulodda foydalanish uchun tasdiqlangan va yana bir nechta lari butun dunyo bo'ylab ishlab chiqarilmoqda. Biroq koronavirus vaqt o'tishi bilan mutatsiyaga uchramoqda. Masalan, alfa, beta, delta va yangi omikron shtammi mana paydo bo'ldi. Ma'lum qilinishicha, monoklonal antitanalar ba'zi shtammlarga nisbatan o'ta samaradorligini yo'qotishi mumkin. Yuqorida koronavirus infeksiyasini davolash uchun original dori vositalari ro'yxatlari keltirilgan. Birinchisi o'sha remdesivir, hozirgi vaqtda O'zbekiston hududida ham keng qo'llanilayotgan preparat 2020 yil noyabr oyida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti COVID-19 ni davolash yo'riqnomasini Solidarity tadqiqotining sitata o'lim darajasiga va klinik holatlarni yaxshilash vaqtiga hamda boshqa muhim davolanish ko'rsatkichlariga sezilarli ta'sir ko'rsatmaydi degan natijalarga asoslanib Remdesivirdan foydalanishga qarshi shartli tavsiyani o'z ichiga olgan yangi holdagi yangilanmasini taqdim qildim. Ikkinchi original dorimiz bu Ladevria. 2021 yil 1 oktyabrda Merck korxonasi, Germaniyaning Merck korxonasi tomonidan o'tkazilgan klinik sinovlarning 2-chi bosqichini nazorat qilib borgan mustaqil maslahat kengashi bemorlarga dori foydasi kuchli dalillar, ya'ni kasalxonaga yotqizish yoki o'lim xavfini taxminan 48% ga kamaytirish tufayli tadqiqotni erta to'xtatishni tavsiya qilganini e'lon qildi. Korxona bayonotiga ko'ra, AQSh oziq-ovqat va farmatsevtika idorasi bu qarorga rozilik bildirgan. Ishlab chiqaruvchi AQShning Richburg Biotherapeutics va Germaniyaning Merck korxonasi. 2021 yilning dekabr oyida Buyuk Britaniya, Avstraliya, Bangladesh, AQSh kabi mamlakatlarda COVID-19 uchun davolash sifatida ro'yxatga olingan dori vositasi hisoblanadi. Keyingi preparatimiz Paxlovid. Shavkat aka boya aytib o'tganlaridek 2020 yil AQShning Pfizer korxonasi tomonidan ishlab chiqilgan virusga qarshi preparati. 2021 yil noyabr oyida Pfizer 2-chi bosqich klinik tadqiqotining ijobiy natijalarini e'lon qildi. Jumladan Paxlovidni COVID belgilari boshlanganidan keyin 3 kun ichida qabul qilganda kasalxonaga yotqizish yoki o'lim holatlari 89% ga, agar davolanish 5 kun ichida boshlangan bo'lsa 85% ga kamaygan. 2021 yil noyabr oyi o'rtalarida Pfizer BMT tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan dorilar patent jamg'armasi bilan Paxlovidni
asosan Osiyo va Afrika qit'alarida joylashgan 95 ta rivojlanayotgan mamlakatlarda ishlab chiqarish va sotishga ruxsat beruvchi shartnomani imzoladi. Ishlab chiqaruvchi Pfizer AQSh 2021 yil dekabr oyida AQSh, Afrika va Osiyoning bir qancha davlatlarida COVID-19 ni davolovchi dori sifatida ro'yxatdan o'tgan. Mindvay bu mana o'zimizda O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan preparatimiz Mindvay Xitoy Fanlar Akademiyasining Shanghai Materia Medical Instituti, Shinjiang Fizika va Kimyo Texnika Instituti hamda China Uzbekistan Medicine Technika Park olimlari tomonidan birgalikda ishlab chiqilgan virusga qarshi dori vositasi. Preparatning respublika ixtisoslashtirilgan Zangiota 2 shifoxonasida SARS-CoV-2 infeksiyasi bilan og'rigan bemorlarda klinik tadqiqotlari 2021 yil 1-dekabrida muvaffaqiyatli yakunlandi. Hozirgi vaqt preparatning jahon bozorida hisoblangan narxi to'liq davolash kursi uchun agar olinadigan bo'lsa $468 AQSh dollarini tashkil qiladi. Ammo China Uzbekistan Medicine Technical Park korxonasi O'zbekistonning ichki bozori uchun ushbu dori vositasini to'liq davolash kursi uchun zarur bo'lgan miqdorda $185 AQSh dollaridan taqdim etadi. Dori vositasi O'zbekiston Respublikasida 2021 yil dekabr oyida ro'yxatga olingan va Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston hamda Rossiya davlatlarida ro'yxatga olish jarayonlari boshlangan. Klinik oldi tadqiqotlari Mindvay preparatining farmakologik tadqiqotlar natijasiga ko'ra preparatning roli asosan antiviral organizmning farmakodinamik modeliga sezilarli antiviral ta'sir ko'rsatadi. Yurak-qon tomir tizimi, markaziy asab tizimi va nafas olish tizimiga sezilarli farmakologik ta'sir ko'rsatmaydi. Yurak-qon tomir, markaziy asab va nafas olish tizimlari bilan bog'liq bo'lgan yaxshi klinik samaradorlik va past xavfga ega. Farmakokinetika tadqiqotlar natijalariga ko'ra og'iz orqali qabul qilingandan so'ng preparat 116N1 deb nomlangan metabolitga tez gidrolizlanadi. Og'iz orqali yuqori yetkazib beruvchanlik xususiyatiga ega. 116N1 metaboliti organizmda barqaror metabolik xususiyatlarga ega. Keng tarqalgan to'qimalarda plazma oqsillari bilan bog'lanish tezligi past va organizmda o'rtacha tezlikda yo'q qilinadi. Asosan sidik bilan chiqariladi. Takroriy dorilar sezilarli to'planishga ega emas va aniq fermentativ induksiya va inhibitsiya mavjud emas. Yaxshi farmakokinetik faollikka ega. Toksikologik tadqiqotlar natijalariga ko'ra kalamush va itlarga preparatning bir martalik qo'llanilishi juda yaxshi kechadi. Preparatning takroriy qo'llanilishi asosan kalamush va itlarda uning asosiy metaboliti ta'siri bilan chambarchas bog'liq 116N1 ta'siri ma'lum bir chegarada oshib ketgan asosiy prototipda buyraklar tomonidan yo'q qilinganligi sababli ma'lum bir to'planishga olib keladi va 116N1 metabolitining o'zi cheklangan eruvchanlikka ega. To'qimalarda uning juda yuqori qiymati bog'liq kristallanishning paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin. 116N1 ta'sirini nazorat qilish orqali bog'liq toksik va yon ta'sirlarni nazorat qilish mumkin. Bakteriyalar, sut emizuvchilar hujayralari va kemiruvchilarda genotsiklik testi 116N1 ning genotsiklik geni yo'qligini ko'rsatdi. Farmakodinamik tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, 50 mg dozada Mindvay yangi koronavirus retseptorlarini insonning 2 angiotensinga aylantiruvchi fermentini ifodalovchi adenovirus transduksiyasi sichqonlarda preparatning og'iz orqali yuborish va kalamushlar va itlarda 14 kun davomida takroriy dori yuborishda sezilarli antiviral ta'sirga egaligi ko'rsatildi. Shunday qilib Mindvay preparati yuqori in vitro va in vivo og'iz samaradorligi yaxshi farmakokinetik xususiyatlarining afzalliklariga ega. Bu yangi koronaviruslarning qondirilmagan klinik ehtiyojlarini qondira oladi. Rahmat. Klinik tadqiqotlar. Birinchi klinik tadqiqotlar umumiy hisobda 8 ta klinik tadqiqot o'tkazilgan bu preparat uchun. Shulardan bittasi shu O'zbekistonda, ya'ni 2-tasi O'zbekistonda o'tkazilyapti, Zangiota ixtisoslashtirilgan kasalxonasida. Bittasi yakunlandi, hozir xursandchilik taqdim qilganlar bo'yicha. Bundan tashqari yana 7 ta klinik tadqiqot o'tkazilgan bu preparat bo'yicha. Demak, orqaga qaytara olasizmi? Ya'ni bitta oldingi.
birinci baskıç klinik tatbikatları. İltimos, mikrofon gapirsangiz, jonli efirdamiz, Sardor aka, vaqtimiz ham qisqaroq, qisqa londaroq qilib tushuntirib bersangiz, fikringizni yaxshi bo'lardi. Men qisqa qilib aytadigan bo'lsak, umumiy hisobda 8 ta klinik tadqiqot o'tkazildi. Shulardan 4 tasi ijobiy yakunlandi. 4 tasi hali davom etyapti, etmoqda. Shulardan 2 ta klinik tadqiqot O'zbekiston maxsus infeksiya Zangiota 2 kasalxonasida o'tkazilgan. Ve bittesi Avustralya'nın paytaxtida o'tkazilmoqda ve qolgan 3-5 ta klinik tadqiqotimiz Xitoyning turli shaharlarida ko'p tarmoqli tizim bo'yicha o'tkazilmoqda. Gonkong, Shanghai va boshqa Wuhan shaharlarida. Uchinchilar yotib yuborsak bo'ladi. Xususiyatlari va xavfsizligi bo'yicha oxirgi o'tkazib bersangiz. Yana bitta o'tkazib yuboring. Oxirgisi, demak, o'sha dori vositasini albatta ishlab chiqarish bazasi muhim jihatlardan hisoblanadi. Bazamiz China O'zbekiston Medicine Technical Park mas'uliyati cheklangan jamiyati nisbatan yangi korxona bo'lishiga qaramasdan virusga qarshi dori vositalarini ishlab chiqarish va O'zbekiston bozoriga arzon narxlarda yetkazib berish bo'yicha ko'p ishlarni amalga oshirildi. Misol sifatida Safazbuvir, Safazbuvir, Velpatasvir, Rutan va boshqa farmakologik guruhga oid ko'pgina dori vositalarini keltirish mumkin. Tayyor dori shakllari ishlab chiqaruvchi zavod infratuzilmasi, jihozlari va malakasi bo'yicha xalqaro GMP talablariga javob beradi va yiliga 245 ming o'ram Mindvay tabletkalarini ishlab chiqarish quvvatiga ega. Ayni paytda korxonamiz ushbu preparatning birinchi partiyasini ishlab chiqardi va muvaffaqiyat sertifikatiga ega bo'ldi. Va keyingi slaydga o'tsangiz, agar to'liq ma'lumotlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana mana shu ilovalardan olishingiz mumkin. Rahmat. Rahmat. Demak, 15-20 daqiqa vaqtimiz qoldi. Marhamat, jurnalistlarda mavzu bo'yicha savollar bo'lsa, savol-javoblarga o'tamiz. Mikrofon nomini kesirasiz. Marhamat, Komiljon aka. Bu dorini yaratilishi albatta hammamiz uchun ham menimcha foydali bo'ladi. Lekin men so'raydigan narsam shuki, biz dorini yaratishda hali kechikmadikmi? Endigi bugungi kunda bu doriga qanday talab bor? Va bu dori o'zini oqlaydimi? Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim. Demak, bu dori sinovdan o'tgan bo'lsa, ham O'zbekistonda ham Xitoyda ishlab chiqariladimi yoki faqat O'zbekistonda ishlab chiqariladimi va eksport qilish imkoniyati ham bo'ladimi? Mana shu savollarga javob bersangiz, rahmat. Rahmat. Marhamat, kimni yo'nalishga taalluqli bo'lsa, o'sha savollarga javob berishlari mumkin. Marhamat. Aha, marhamat, Domirjon, marhamat. Bu endi nima deydi? Men o'ylamayman, hali COVID shuni ham tamom bo'ldi deb. U hali COVID balki boshqa mutatsiyaga uchrab boshqa turi chiqadi. Bundan tashqari mana endi Xitoyda hech COVID yo'q edi bir vaqtlarda. Bizda hamma yerda COVID bo'lganda, hozir endi mana Xitoyda avjga chiqyapti. Men bugunni o'zida o'qidim. Amerika, Soyuz Shtati Amerika. Butun qutiy emas. Planlashtiryapti kuzgi qishki mavsumda 100 million odam Amerikada COVID bilan kasal bo'ladi degan. Bu bir variant. İkinci variantı albatta endi bunaqa COVID birinchi kunda, ikkinchi mashbi, birinchi yil, ikkinchi yilga o'xshab juda ham og'ir bo'lmaydi. Ali bunda olinib, ali molekularni mexanizmlarini, molekularni meditsina sohasida qarab nima qilinadigan bo'lsa, shu unaqa juda ham qattiq nima bo'lmasa kerak deb o'ylayman men. Lekin bu COVID men o'ylayman, hali ja ko'p mashbi grippga o'xshab yuraveradi. Ya'ni bitta narsani o'ylaylik. Masha grip nimaga biz grippni yo'q qila olmaymiz? Gripp ham juda ham qattiq mutatsiya qiladi. Lekin COVID virusi 10 barobar grippdan mutatsiyasi tezroq bo'ladi. O'shanga bu albatta vaqtida bo'yapti. Undan keyin yana bitta narsani aytishim kerak. Dorini chiqarish uchun o'rta hisobda 10-15 yil kerak. O'zi hozirgi paytda shunaqa edi. Lekin mashq COVID-ga ekstremni variant bo'lib, mashnaqa butun dunyo birgalashib qilib, mana
Butti kasal nima aytiladi, o'sha Amerikada yoki Xitoyni kasal, hammasi kasal. Bitta o'zingizlar nima qilinglar, parast qilinglar, o'sha Uxanda bir 10-15 ta odam kasal bo'ldi-da, butun dunyo pandemiya bo'ldi. Bu COVID shundan narsaki, aytiladi, bu COVID O'zbekistonda bo'yapti yoki bu COVID Amerikada bo'yapti degan gap bo'lishi mumkin emas hozir. Bu bizani hozir manbali kommunikatsiyani nima qilganda, bu xotirjamlikka berilmaydi. Xotirjamlikka hech bera olmaymiz o'zimizni. Rahmat. Yo. Qo'shimcha bor, marhamat. Xursandlikka qo'shimcha bormi? Marhamat, sarvar. Ikkinchi savollarga. Ikkinchi savol. Birinchi savolga hozir qo'shimcha qilib ketishim mumkin. Hozirgi vaqtda endi aynan koronavirus kasalligi dolzarb masala o'sha vaqtda bo'lib turgani uchun hozirgacha ko'pgina klinikalarda tadqiqotlar, klinik tadqiqotlar mana shu koronavirusga mo'ljallanib o'tkazilgan. Va bundan keyin albatta boshqa xususiyatlarini, ushbu dorining boshqa xususiyatlarini tadqiqotlarini ham biz boshlab qo'yganmiz. Ular natijalari ma'lum bo'lganda aytiladi. Ikkinchi savolingiz bo'yicha ishlab chiqarish ikkita davlatda bo'ladi. O'zbekistonda China Uzbekistan Medicine Technical Park korxonasida va Shanghayda Xitoyda Vigonvita Life Science korxonasi tomonidan ishlab chiqariladi. Xitoyda ishlab chiqarilgan preparatlar asosan AQSh va Yevropa davlatlariga eksport qilinadi. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan preparatlar MDH davlatlari va Osiyoni bir qator davlatlariga eksport qilinadi. Rahmat. Marhamat, Olimjonov. Assalomu alaykum, hurmatli spikerlar. Xabardordan Olimjon Hasanov. Avvalambor O'zbekiston va Xitoy olimlari o'rtasida kashf qilingan yangi innovatsion dori preparatini kashf qilganligi bilan tabriklayman. Savolim shundan iborat. So'nggi paytlarda, ya'ni aholimiz vakillari orasida koronavirus infeksiyasiga qarshi emlanganlar orasida ham ushbu kasallik bilan qayta kasallanish holatlari kuzatilmoqda. Bu esa aholimiz vakillari orasida tabiiy bir gumonli shubhani uyg'otyapti. Vaksina olsak ham baribir yana kasallanishimiz mumkin ekan. Undan ko'ra olib nima qilamiz deb. Iltimos shunga izoh berib ketsangiz. Bo'lmasa izoh berasmi? Mayli, ma'noli. Vaksina masalasida ma'lumot. Marhamat, do'stlar. Nega yana kasal bo'ladi odam? Kasal bo'lgan odam yana kasal bo'ladi. O'rta hisobda kasal bo'lgan odam 3 oylardan keyin, 4 oylardan keyin antitanachalari kamayib ketadi mutlaqo. Yetilu oxirgi mashi 3-chi oydan keyin ham mashinda pastga tushib ketadi, tanachalari yo'q bo'ladi-da, o'sha odam kasal bo'ladi. Lekin o'sha odam ikkinchi marta kasal bo'lganida bu yengilroq bo'ladi. Chunki baribir shunaqa paynati bor, antitanachalarni xotirasi degan. Mana mashu virus keldi. Bizda endi kasal bo'lmagan odam agarda 1-2 kunda o'shanga reaksiya beradigan bo'lsa, kasal bo'lgan odam tezda reaksiya berib kamaytiradi. Bu o'shanga nima? Vaksina qilayotganda, vaksinani hamma vaksina o'sha virusni S bloki bor. O'sha S blokida o'shanga qilingan vaksinalar, hamma vaksinalar mashu hozirgi qo'llanayotgan. Bu endi bitta S bloki o'zi. Lekin virus shundan narsaki, har doim mutatsiya qiladi. Virus tiriy organizm, o'sha nima qilib mashu odamlarni ko'proq zararli, chunki o'sha odamlarning ichida yashaydi bu. O'shanga bu mutatsiya qo'yadi. Mana omikronni olinadigan bo'lsa, o'sha deltadan 38 ta 39 ta joy o'zgarib ketgan. Uni o'shanga PCR ham ko'pincha olmasligan mumkin. Mana hozir endi Xitoyda o'sha omikron B2 mi shunaqasi. U undan ham ali nimaroq. Bu ko'payaveradi, u ham ko'payaveradi, nima qo'yaveradi, mutatsiya ham bo'yaveradi baribir. O'shanga bu narsa nima deydi? Qayta bo'yaveradi. O'shanga vaksinani 3 marta olindimi, 2 marta olindimi, yarim yildan keyin yana vaksinatsiya qilish kerak, boosterni dozani qilish kerak. Endi bu masalada ham juda ko'p ilmiy yo'nalishlar bor. Nima degan ali bir-biriga to'g'ri hamdir, balki noto'g'ri hamdir. Bu endi praktika ko'rsatadi. Kim hamdir aytadiki, mana Xitoyning 4-5 ta vaksinasini qiyandan keyin Pfizer olsang yaxshi bo'ladi deydi. Bir xil vaksina balki olish kerak emas, lekin o'zini kursini olish kerak. Mana endi o'sha Sputnikni 2 marta qilish kerak.
yarım yıl, bir yıldan keyin belki Pfizer ikini olish kerak, belki nima qilish kerak. O'shanda bo'li hali nima bo'ladi? Titriyan qotdi bo'ladi. Lekin men yana aytaman, bu xudo endi nima deysiz endi? Xudo xolasi belki yo'q bo'lib ketaram, lekin hamma hali nimadan bu yo'q bo'lishi juda qiyin. Lekin men yana aytaman, virus ilgardagi virus emas. Men o'ylashimcha, men doktor emasman. Men ilmiy odamman. Mana Husan aka do'stlar. Marhamat, Husan aka, shu sizning amaliyotda yuribsiz-ku. Endi domla asosiy mazmunini aytdilar. Biroz qo'shimcha qiladigan bo'lsak, hozir birinchidan xalq orasida siz aytgan tushuncha ancha orqaga qaytib qoldi. Hozir odamlar ancha to'g'ri tushungan. Bu hech qanaqa gap-so'zsiz borib vaksinatsiya qilinyapti. Bir marta emas, qayta-qayta ham vaksinatsiya qilinayotgan holatlar bor. Endi siz aytgan holatlar bo'lgan boshlanish paytida buni sababini ikki xil izohlash mumkin. Birinchi izohlash shundaki, bugun vaksina oldingiz, sizga ertada immunitet paydo bo'lib qolmaydi. Siz bu vaksinani ikkala dozasini olganingizdan keyin ma'lum vaqt o'tgandan keyin paydo bo'ladi immunitet. Ikkinchisi, ana aytadi, 3 kun oldin vaksina oluvdi, ertasiga kasal bo'lib qopti. Buni mana bundan izohlash mumkin-da, vaksina olguncha bu odam virus yuqtirgan bo'lishi mumkin. Vaksina olishdan oldin o'sha PCR tekshiruvi o'tkazilmagan bo'lsa, kasal inkubatsion davri o'tib, kasal haqiqiy klinikasi boshlangan paytda o'sha vaksina olgan vaqtga to'g'ri kelib qolgan bo'lishi mumkin. Uni vaksinaga umuman aloqasi yo'q. Vaksina olmasa ham shu odam virus bilan kasallanardi. O'shaning uchun mana hozir endi vaksinalash hamma joyda to'g'ri yo'lga qo'yilgan, tashkil qilingan. Endi bu yo'nalishda alohida muammolar ko'rilayotgani yo'q. Domla aytganlaridagi koronavirusni ketishi ham shu boshlangan vaqtdagi COVID-19 2020 yil mart oylarida bizga kirib kelgan bo'lsa, u paytda endi og'ir o'tayotgani yo'q. Hozir viruslar mutatsiya bo'lgan, organizmda har xil antitsellar paydo bo'lgan virusga qarshi, o'shaning uchun yengil holatda xuddi grippga o'xshab o'tyapti. Bu virusli kasallik, gripp ham bu virusning bitta turi. O'shaning uchun bu haligi birinchi savolga ham qo'shimcha izohlash mumkinki, bu dorini afzalligi nimaga, bizga yana kerakmi, bu vaqt o'tib ketdi degan gap sal to'g'ri kelmaydi. Degan joyi shundaki, bu dorini afzalligi, bu dorini ambulator sharoitda qabul qilish mumkin va samaradorligi yuqori. Mana gripp bo'ldingiz, Arbidol berardi esizde bo'lsa. Ha endi koronavirus bo'lsa, misol uchun ambulator sharoitda ham mana shu dorini qabul qilsa, uyda bemalol davolanib, samaradorlikka erishishi mumkin. Rahmat. Marhamat, yana savollar bor. Marhamat. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalidan Tabassum Mutamurodova bo'laman. Savolim shundan iboratki, mana COVID-ga qarshi O'zbek-Xitoy vaksinasi ishlab chiqildi va u vaksina olgan nima deydi? Hamyurtlarimiz xorijga chiqqan paytida u vaksina tan olinmadi. Masalan, Yevropa yo boshqa davlatlar tan olmadi aynan. Yoki Rossiyanikini olish kerak yoki Omikron olish kerak degan talab qo'yishganda deb. Bu dori masalan, qabul qilgandan keyin uy sharoitida ham qabul qilsa bo'ladi deb aytib o'tdingiz. Bu dorini qabul qilgandan keyin xorijga chiqsa bo'ladimi? Mana shunga ma'lumot berib ketsangiz, rahmat. Mana endi hozir birinchi ochilibdi, men nima deyman? Bu vaksina ham, dori ham bu kommersiya. Bu hammasi kommersiya. Bu firmalar shundoq kommersiya qiladiki, u yo bu yo yo'q. Mana hozirgacha aytinglar 17 milliard vaksina chiqarilgan. O'shandan 3.5 milliardini Pfizer firmasi chiqargan. Mana endi har bitta Pfizer vaksinasi $45 turadi. Mana endi bu yoqqa qarayvering, hisoblasangiz qanday pullar kelyapti ularga. Mana o'shanga Sputnikni xabaringiz bo'lsa, 1 yil hali Sputnik bo'lmadi, u yo yomon nima bo'ldi. U ham yaxshi o'zi, prinsipi Sputnik ham yaxshi dori. Lekin bitta uje reklama, kommersiya katta rol o'ynaydi. Ruxsat bersangiz bir ovoz qo'shimcha qilaman. Sal savol g'alizroq chiqib qoldi, noto'g'riroq chiqib qoldi, to'g'ri tushuning. Bu dori vositasi, bu vaksina emas. Siz uyingizda remdesivir olasizmi, remdesivir olasizmi, uni chet elga chiqishingizga umuman aloqasi yo'q. Siz chet elga chiqib qolganingizda, sen COVID bo'lganingda qaysi dorini olding deb kim so'ramaydi? O'shaning uchun shu doridan uyingizda davolanib, effektivni samara oladigan bo'lsangiz, bu juda ham yaxshi. Demak, COVID bo'lgan odam ham, masalan, olib yana o'sha vaksinani olgan odam ham o'sha dorini iste'mol qilib yursa bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun o'sha kasal klinik belgilari paydo bo'lsa, bu dorini siz uy sharoitida ichib, mana gripp bo'ldingiz, uy sharoitida dori ichdingiz, yaxshi bo'ldingiz, sog'lom bo'ldingiz. Xuddi shunaqa bu dorini ham uy sharoitida ichib, ambulator sharoitida ichib, o'zini oyoqqa tiklab olish mumkin. Men birisi so'ragani, mana shu tan olmagani, boshqa davlatlar tan olmagani uchun. Sening boshqa narsada, vaksina emlash boshqa narsa. Boshqa narsa, uni o'ziga xos tomonlari bor, domla aytgandek o'sha biznes tomonlari bor. O'shaning uchun nafaqat O'zbekiston-Xitoy vaksinasini,
Daha önce Sputnik ne kan? Tan olmagan sharoitlar juda ko'p bo'lgan. Yevropa mamlakatlarida Sputnik olganlarni ham o'ziga kirgizgani yo'q vaqtiga endi. O'shaning uchun u bu yerda vaksina emas, bu davolovchi dori vositasi bu. Rahmat. Rahmat. Oxirgi savol bormi? Marhamat. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Oxirgi savol jonli efirdagi vaqt. Assalomu alaykum. Men ismim Sevar Abdullayeva, jurnalist. Vaksinovs kanalini yoritib boraman. Savolim ko'p vaksina olyapti. Hozir aytish bo'yicha menimcha bu dorini profilaktik nuqtai nazardan ham ichib yursa bo'ladimi? Ko'p dorilar masalan profilaktik nuqtai nazardan ichamiz-da. Alfa-aflubin degan dorilarni. Keyin ko'pincha vaksinani tadqiqot olib borilganda asosan 100% sog'lom insonlarda olib borildi tadqiqot. Lekin hozir bu dori menimcha bemorlar o'rtasida olib borilgan. Lekin vaksina olinayotganda masalan qandli diabeti yuqori insonlar uni menimcha me'yorga keltirish kerak bo'lgan. Bu dorida ham shunday bo'ladi, bo'lish kerakmi? Keyin nojiya ta'sirlar hamma narsada kuzatilishi mumkin-da. Qandaydir nojiya ta'sirlar kuzatilgan, kimlarga mumkin, kimlarga mumkin emas? Shu xususda hozgina to'xtalib o'tsangiz, rahmat. Savolingiz uchun rahmat. Bu haqiqatda bizga tegishli savol bo'ldi. Haqiqatda bu dori vositasida ham ikkinchi solishtirgan dori vositasi favipiravirni solishtirganda o'ziga xos nojiya ta'sirlar kuzatildi. Lekin bu nojiya ta'sirlar o'sha klinik tadqiqot davridagina birinchi bir hafta 10 kun davomida kuzatildi. Undan keyin yana o'z asl joyiga qaytdi. Nojiya ta'siri nimada ko'rsatildi? Klinik belgidan bemorlarni bir 3% ga yaqin bemorni ko'ngil aynishi, ishtahasizlikka o'xshagan holatlar bo'ldi. Bu hammasi o'tib ketdi. Laboratoriya tekshiruvlarida asosan shu jigar fermentlarini normadan 2-3 marta ko'tarilganligi aniqlandi. Lekin bu o'ziga xos alohida davoni talab qilgani yo'q. Kasallikni 10-chi kuniga borganda biz har kuni nazorat qilardik. AST alt fermentlarini 10-chi kuniga borganda hammasi yana joy-joyiga qaytdi. O'shaning uchun bu doridan unaqa xavfli darajada yoki misol uchun o'ta kuchli ahamiyatga ega nojo ta'sir kuzatilgani yo'q. Endi dorini profilaktik maqsadda ichish mumkinmi degan savolga bu masalada bu biz o'tkazgan tadqiqot asosan bemorlarda o'tkazilgan. Sog'lom odamlarda bunday hal tadqiqot o'tkazilgani yo'q. O'shaning uchun sizga aniq 100% bu dorini profilaktik ichsa bo'ladi yoki bo'lmaydi deb aytish qiyin. Men o'ylaymanda, ushar bidolni ham profilaktika nimaga ichish kerak emas. Dori nima kerak bor ichish agar sog' bo'lsa. Profilaktikaga faqat o'sha maska kiyib qo'lni maqsad profilaktika bo'ladi. Shuni o'zida 80% virus sizga kirmaydi. Virus yo'q, organizmga virus bu ali bilasizmi? RNK oqsilma bundan nima qilingan? U yuraveradi. Sizning organizmga kirganingizdan keyin, organizm kirgandan keyin ko'payadi. Sizning o'sha genni sistemangizda o'sha jinizni o'ziga ishlatadi-da, o'sha ko'payaveradi, ko'payaveradi. Buni profilaktika qilib ichish manisi mutlaqo kerak emas. Bular yo unaqa hali shakar emas, undoy nima qiladigan. Yaxshi narsa, endi o'zining nimasi bor endi. Asosan o'sha gigiyenaga rioya qilish talab qilinadi. Hozir eng g'alamisi agarda kasal bo'lmayman desa, hali ham o'sha sanitariy normalarni ushlab turgan ma'qulroq. Katta rahmat. Jonli efirdagi vaqtimiz yakunlandi. Matbuot anjuman davom etadi. Yana agar kimdadir savollar, fikrlar bo'lsa, biz UzReport telekanalidagi to'g'ridan-to'g'ri efirimizni yakunlaymiz. Biz Facebookdagi sahifamizda jonli savol bormi? Mana shu dori qachondan ishlab chiqarish reja qilinyapti va u ishlab chiqarilgandan keyin sotiladimi yoki aholiga kasal bemorlarga tarqatiladimi? Shu haqida ham ma'lumot berib ketsangiz. Narx navosi qanday bo'ladi o'rtacha endi shu masala bari aholini qiziqtiradi. Marhamat Sardarbek. Dori boya taqdimotda aytib o'tdim. 2021 yil dekabr oyida davlat ro'yxatiga olingan birinchi partiyasi ishlab chiqarildi. Tayyor qadoqlangan 3200 qadoq o'ramda narxiga keladigan bo'lsak, boya taqdimotda vaqtida ham aytib o'tdim. O'zi bozordagi hisoblangan narxi bu dorini 465 AQSh dollariga to'g'ri keladi. Lekin bu o'zimizni mahalliy dorimiz bo'lgani uchun O'zbekistonning ichki bozorida bitta davolanish kursiga kerakli bo'lgan miqdordagi dori vositasi 185 AQSh dollariga bozorga chiqadi. O'zbekistonning ichki bozori uchun. Eksportga chiqqanda u o'sha bozor narxida chiqadi. Dunyo bozori bo'yicha.
Somda to'liqroq mana oddiy aholi ko'radi. Somda 1,900,000 2,000,000 ga yaqin som bo'ladi. Misol uchun solishtirish uchun agar oladigan bo'lsak, mana Remdesivir kapelnitsasi bor. Hozir O'zbekistonda koronavirus uchun asosan mana mana shu dorini qo'llanishyapti. Buni ham 6 ta flakon kerak bo'ladi to'liq kursi uchun. 6 ta flakoni ham 1,960,000 som atrofida bo'layapti. De aytmoqchimanki, narxi bir xil teng. Rahmat ko'p. Rahmat, ilmiy tadqiqot boshi o'zi bo'lmaydi, u uchun katta baribir sabr qanoat, bundan tashqari mablag' sarflanadi. Umuman bu tadqiqot uchun qancha mablag' sarflandi va kim tomonidan qanday moliyalashtirildi shu masala bo'yicha bir izoh berilsa yaxshi bo'lardi. Mablag' to'g'ri aytibsiz, bitta original dorini uni ishlab chiqib to bozorga, dorixonalarga chiqqungacha ancha vaqt va ancha mablag' sarf bo'ladi. Lekin endi men sizga hozir aniq bitta narxni ayta olmayman. Men shuncha aynan shu dorini ishlab chiqarishdan tortib to hozirgi vaqtgacha sarflangan summasi mana shuncha bo'ldi deb. Lekin hamma sarflangan mablag'lar Xitoy investitsiyasi asosida kiritilgan. Qo'shimcha qilmoqchi edim. Bizi mana Fanlar akademiyasining ilmiy tadqiqot institutlari, shu jumladan Biorganik kimyo instituti, o'simlik moddalari kimyo instituti, mana shu Shanghai tibbiyot materiallari instituti bilan oldindan hamkorliklari bor. Undan tashqari Zangiota ko'p tarmoqli yuqumli kasallik klinikasida dori vositasini klinik sinov o'tkazilgan. Alohida ta'kidlash kerak, davlat byudjetidan alohida mablag'lar ajratilmagan. Biz olimlarimiz, ilmiy tashkilotlarimiz klinikalarimiz o'zlari hisobidan mana shu preparatni klinik sinovlari, qo'shimcha tadqiqotlari, hamkorlik tadqiqotlari qilingan. Buni mana shuni alohida ta'kidlashimiz kerak. Biz bu maqsad uchun davlat byudjeti alohida emas. Avvalgi hamkorlik aloqalari, birgalikda qilinayotgan ishlar va shu jumladan bizni hozir yuqorida aytdim 20 dan ortiq ilmiy xalqaro ilmiy loyihalarimiz bajarilyapti. Ana shular doirasidagi hamkorlik natijasida erishilgan natijalar desak bo'ladi. Rahmat. Savollar, fikrlar bo'lmaydigan bo'lsa, matbuot anjumanini yakunlaymiz. Jurnalistlarga yana qo'shimcha intervyular kerak bo'ladigan bo'lsa, matbuot anjumanidan so'ng murojaat qilishlari mumkin. Hurmatli matbuot anjumani mehmonlari, jurnalistlar, hammaga rahmat. Sog' salomat bo'linglar.